Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, pritsep ishqibozlari. Navbatdagi pritseplarimiz ham, xudo xohlasa, 100% tayyor bo'ldi. Pritseplarimiz o'ngga, chapga ag'daradi. Размер i 1.92 ga 3.75. Ikkala pritsepimiz ham ishga 100% tayyor. Balonlarimiz Kobalt balon, ступица diskalarimiz 20 tur bo'lganiki, resorlarimiz katta pritsep resoli, silindrlar katta pritsep silindrlar, bortlari hammasi to'ralasi ham ochilib olinadi. Poliga tekis list bosib berdik. Bortlarimiz hammasi tekis, yangi listdan bo'lgan. Asosiy ramalari hammasi konteyner materialdan. Panjaralarga chaqib tayyorlab qo'ydik. Panjaralari ham o'ngga, chapga ochiladi. Eng qiziq joyi bolt gaykali. Panjara ishlamasa, boltlarni yechib olib qo'yaverasizlar, bemalol ishlataverasizlar shunaqa bortsiz holatda. Panjara ham kerak emas, bort ham kerak emas desalar, bortlarimiz ham hammasi olinadi, ochiq oshiqli. Balonlarimiz holati, состояние sini ko'ryapsizlar, tiniq balonlar qo'yib berganmiz. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, chiroyli qilib заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Pritsepimiz Andijon viloyatiga tayyorlandi. Bu pritsepimiz ham, xudo xohlasa, ishga 100% tayyor. Uchala pritsepimiz ham ishga tayyor bo'ldi. Bu pritsepimizni balonlari Isuzu balon qo'yib berdik. Bu pritseplarimizni Kobalt balonidan qo'yib berdik. Bu ikkala pritsepimiz bitta odamga, плуг bilan va pritsepimiz bitta odamga. Ekranga nomer qoldiramiz. Telefon qilaverasizlar, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. O'zbekistonning barcha viloyatidan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Hammaga omad, charchamanglar. Pritsepimiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib qo'yasizlar. 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni ham berib qo'yasizlar. Краска siga ham bitta e'tibor berasizlar. Qora, ko'k, qora. Отдельно bitta baho berasizlar bunga. Hammaga omad, charchamanglar.